Tracker Premier qarab yurgan klientlarimiz bo'lsa, salonimizga turib, har xil turdagisi mavjudgina. Premier, LTZ, LTZ Plus, Premier, Premier Pluslari bor. Ko'rib tanlab olishingiz mumkin. Shularni tushuntirib o'taman. 2023 yilda ishlab chiqarilgan qora цвет Premier eng full pozitsiyasi bo'ladi. Mashina 100% родной, kam yurgan narsa. Mola Black Piano turibdi. Заводской diska balonda тонировка yasalgan, so'zlastirib turibdi. Порог lari qo'yilgan. Benzinda 9000 km yurgan. Ichlari salon полный, salon laminatsiyadan chiqib turibdi. Boshlang'ich to'lovi 36 million pul kerak bo'ladi. Garnitoz xarajatlari alohida. Oylik to'lovi 6 million 400 dan chiqib boradi. Endi ko'proq pul bersangiz kamayadi. Masalan, bir 52 53 millionlik pul berilsa, oylik to'lovi 5 million 400 dan 4 5 million 300 dan chiqib boradi. Bu borada tanlov o'zingizda turib beramiz. Galereysida barter, kredit, naqd hammasi mavjud.